Man sizga xiyonat qilyapman. Tushib ketdi. Hech narsa qilmaydi. Kechga nima ovqat qilmoqchisiz? Bilmadim. Birorta suyuqroq, yengilroq nimadir ovqat. Men ajrashmoqchiman. Bugun kech bo'ldim. Ertaga ajrashsan, xo'pmi? Hazillashmayapman. Men ajrashmoqchiman. Menga qara. Men sen o'rtog'ing emasman. Menga unaqa tupoy hazillaringni qilmagin, tushundingmi? San cho'ta yana turistlik seriallarni ko'p ko'ryapsanmi deyman, a?